viloyatlardan keluvchilarga mana bu ko'rib turganingiz most bo'lsa, Jizzaxga kirib ketish mosti, yonginasida mashina bozori, ko'chaning bu betida mol bozor bo'ladi do'stlar. Mashina bozori do'stlar, Kamoldin Uz Auto kanalimizda qo'yib boriladi, mol bozori Kamoldin Uz kanalimizda har doimgidek qo'yib boriladi. Qayib kelyapti ekan. Qancha oldingiz amak? 9.600.000 olishdi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kamoldin Uz kanalini muntazam kuzatib borar ekan aka-ukalar va opa-singillar. Mana bugun 11-iyun haftaning yakshanba kuni Jizzax viloyati Osiyo Chorov bozoridan hozir qo'ldan kelgancha sizlar uchun syomka qilishni boshlaymiz do'stlar. Videomiz bir qism bo'ladi, barchasini mana shu qismda ko'rib olsangiz bo'ladi. Ya'ni mollar, ena bola, ho'kizlar, g'unojin, ko'cha to'kischalari keyin qo'y bozoriga addelni o'tamiz. Shu qismda hammasini ko'rib olasiz. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, siz izlayotgan mollarni barchasini mana shu videodan siz topib olasiz obязательно. Xo'p, do'stlar, har doimgidek videoni boshlashdan oldin sizlardan mehnatimizni qadrlagan holda, agar poddeshka qiladigan bo'lsangiz, shu layklaringiz bilan poddeshka qiling. Xo'p, kanalimizda birinchi bo'lsangiz, videoni o'ng tomonda podpiska yozib borishini bir marta bosib qo'ysangiz, bizning videolar birinchilardan sizga kelib chiqadi. Qani bo'lmasa biz boshlaq. Yana bola qancha bo'ldi? 15 million bo'lgan yana bola. Xo'p, realni mana egalaridan so'rab boshladik. Qancha bo'ldi aka bu? 27.5 mana g'unojincha. Mol bozorni syomka qilib, do'stlar, keyin qo'ylarga o'tamiz. Kommentariyda o'z fikringizni yozib qoldirish esdan chiqmasin. Ha? Ko'rsatma buni, bu o'chansan. Nega? Ayet internetda jursin-da, orasiga. Qancha bo'ldi bu? 1 million so'raydi dedi. Yana buni yakka sotyapsizmi? Xaridor bo'lsa kutib olaram. 1 million aka. Va nima bunday qilasizlar buni? Yenasi bunaqa o'xshagan saroyni so'yib bergan. Voy. Eshakmi? Bozor qancha qildi? 1 million, 1 million. 1 million qildi do'stlar. Yenasi saroyliklar so'yib yedi. Nechi kunlik? 3 kunlik. 3 kunlik bo'pti do'stlar. 1 million bozor savdo qilib bermadingiz. Qancha endi beradigan joyi? 1 200. 200 ming qo'ysa ketadi, ha? Ha. Yaxshi. Nomeringizni qoldiring ishqibozlariga. 98. Aha. 90 82. 93 82. Do'stlar, ha, 83 oxir do'stlar. Qiziquvchilar bo'lsa marhamat, mana o'kishchi ekan 3 kunlik. Qaysi kanaldan chiqdi? Kamolning uzdan aka, bozoringiz bersin. Az kelamiz aka. Qan charchamaysizmi? Yana bola qancha bo'ldi? 66. 6 million 600 ga mana ena bola, bolasi urg'ochi ekan. Nechinchi bolasi? 3-chi. 3-chi ham. Yaxshi. Az suti ham bor, 4-5 litr bor. Yaxshi, shu holatda xullas. Assalomu alaykum. Charchamaysizmi? Ena bola, mana bolachasi va shotka ekan, buqacha. Qancha bo'ldi aka bu ena bola? 9 million bozor qildi bermadingiz. Ha, so'rayapti akamiz. Tirikchilikka ham aka yo o'zingizga? Sog'ib ichishga. Buqachani qarangizlar, sifat vashshi ideal. 24 ta aka. Vashshi cho'tki, mazaqingizlar tomosha qilib. Endi tarbiyalabdi lekin vashshi. Mashalloh, ko'z tegmasin. Mana shu enasi nechi tug'gan aka bu? 5 tug'gan. Assalomu alaykum. Yaxshimiz bor, charchamaysizmi? Mana shu yerda ham bir ol, mana bo'ldi, bo'ldi. Olib qo'ygan ekan. Bo'ldi, hozir hammasini olamiz. Xo'p. Mana shu holatda 5 ta tug'gan ekan, bolasini ko'rsatdik. Vashshi. Shokolad o'kishchi do'stlar. Nima deysizlar? Kommentariyda yozib qoldiring. Vashshi sifatiga gap yo'q. Qancha endi dedingiz aka, bilib ketaylik. Endi bozor aka ko'targan bozor edi. Ha, ha. Yesil cho, ishqibozlarga nomer qoldiramizmi? Qoldiring. Ayting. 90 76 89. Bo'ldi. Shu nomerga do'stlar aloqaga chiqib, mana shu sifatli bolasi lekin zo'r ekan. 5-chi bola. 5-chi bola. Qancha sut beryapti? 2-inchini zo'rga qoldirdi. Bolasiga 4-5 litr. Yaxshi, yaxshi. Kelishib olsak bo'ladi do'stlar. Mayli, bozoringiz bo'lsin. Shunaqa do'stlar. Men berdim bir zo'r. Sizni bir oling, boy bo'l. Bo'ldi, bo'ldi. Buni buni ham so'rang, ha. 5 kun burun kelinchak bor. Aha. Oti nima edi? Nastinka. Nastinka. Xo'p. Sirakka, moshakka shuqa sirlar chiqqan uy janjal qizki.
Maçtan şunda eski rapperler sen mi yok mu? Bolduk da alız alınlar. Atını sorun, çıkar ne ki ne? Bir böyle asamam. Boldu. Hança boldu ki bu? 9 yarım kıldı bozor. Olası... 90 soruyorum. Olası dostlar... Kırgaçı mı? Öküşü yeken. Hazır, leğlelik görünerdi. Dostlar, hani bolası öküşü yeken. 9 yarım kıldı. Neçinci bolası? 4. bolası. Kaçın sütü var? 8 litre sütü var. Yakşı. İşkozlar gibi bunun nömerini haberim ha? Aytın nömerde işkozlar gibi. 93 kodu bulan. 692. 292. Ha 292 uzur. 31.87. 31.87. Dostlar alakaya çıkalımız. Zahir. Zardordun bu oldu. Bana bir yerde savda bol yaptık hemen hakemiz. Kaçı bol yaptık ha bu? 9 milyon 100 bol yaptılar. Realni savdo. Nechinchi bolasi ekan? Birinchisi. Birinchi yosh ekan hali. 8 litr suti bor, bolachasi. Shokolad o'kishcha. Qancha bo'ladi xudo xolasa? Nechi kun bo'ldi u? 91 shunda 9 milyon 100 ga beramiz. Ha, 50 millionga talashyapsizlar. 50 millionga talashyapsizlar. Ha, gap yo'q. Yaxshida. Bazar şunuzu bilen kızı. Kama olduğunuz aga. 92 gibi vermez ya, 91 gibi akbar ediyor. Nege 92 gibi vermez? Ertelak bir adam. Ağız birincisi, birincisi de. Ay yani bitip kalırken 50 bin kaptık. Bonusun ömerini aytardım. 100 damp geçerdi. Hayli bazarla izleyelim. Hop. Ya da şu alıngan sigirler. Ben verip de kızıl sigir borayken. Egesi. Var mı ken? Ana onu aytayım ben. Yaşşı. Ulan dostlar, bile olmadım. Egeler yok. Balaçalar mı böyle tuttu. Bunlar da bilmedik. Hop. Kaçı buldu? Yakka mı? 1.500.000. Yine bala mı? Balası ölmeli. Balası mı burçakta? Ha? 11.500.000'e vermediyiz ha? 11 milyon 500 boptu dostlar. Ne çıtılgan haka bu? Ne çıtılgan? 5. balası. Ya aldınız mı? Aldım. Ha aldınız. Ana 11 milyon 500 ya. Fiyagam yirigeken katta sigireken. Ne çıncı balası eken? 5. balası. Lekin eti yakşı eken. Yani 5 de benim oğul tuğadı. Çünkü göre yapsız. Önşirdeki balası. Bu küçüğe balası ya mı? Zor. Dostlar, ben Novosyalara götürdük. Aka, kança oldu bu? 5 milyon 700? 5 milyon 700'de alıştık akamız. 5 milyon 700. Bu koganlar hem sizden mi? Sizden mi? Sizden sevgen. Ormaydır. Dostlar, bana egelerden görürsünüz. Kança oldu aka, Novosya? 4 yarımı vermez. Yaş. Aha, like basar mıydınız ya? Basardı ki. Hayır. Tör yarım gibi bir iş mi yaptı? Bu kaç oldu? 33. Kök kısmı bu? 33 boktu. Para kaç oldu Hormayzer? Neç pul oldu bu? 5 milyon 400. 5 milyon 400 boktu ya. Bu kaç oldu ya? Hocam. 5 yarım oldu abi. 5 yarım. Şu bir yaş atrafında doğru mu? Yaşı. Ha, dik konulardan. Var mı yemek? Çerçeme yapsın mı? Kaç oldu bunlar? 43'ge 42 bol yaptık hemen işte. O vasıtlar 43'ge 42. Yaşı. Pazar izlersin. Şuna kanki yaptılar dostlar. Aga hormen, kança bol Novosya? 44. Ay yaş, 44 oldu. Sizki kança bol aga? Bu ham şu satın attı. Ha, bu ham sizki?
Bari beli. Qancha bo'ldi bu? 1.5 million, 1.5 million. Egasi bir hafta qarab beradi. Deb borasan, nima edi? Ha, abizadim bu hazil ekan, men tushunmay qoldim, deysizmi? Meniga emas. Shu bilan. Ayla, xo'p. Xo'p. Mana do'stlar, bovamni sotyapti ekan, ko'rmaysizlar. Qancha bo'lyapti bu? 7 million. 7 ga savdo qilyapsizmi? Yaxshi. Ha, siz olyapsiz 7 millionga. Berishmayapti. Voy, yaxshimisiz? Buni siz boqqan bo'lsangiz kerak, ha? Yo'q, boqqanim yo'q. Ha, nima qildi? Ha, daldan olib keldingiz. 7 million bo'lib, yoshi nechida buni? 3 ga qarab ketdi. 3 yosh. Sal o'smay qoldi-da. Hozir qorasa shunday buni. Ha? Kaltabaqa dumdumaga go'sh bo'lib qoladi turish. Ha, parvoz shunaqami? Bir xil mollarga o'xshab, shu yerda qapishib yotmaydi. Ha, ha, ha. Shunaqa ekan, do'stlar, o'zi. Qorasi ustiga qavr yotib qolmaydi. Shunarli. Etli ekan-da. Tog' tagidan kelyapti, Qo'rqasoy degan yer. Tog' tagidan? Ha. Qo'rqasoyda eshitgan, Qo'rqasoydan yuqori. Ha, eshitgan deyman. Ha, ana shu yerdan kelyapti. Moshinda olinadi, bir xil mollar. Yaxshi, barakasin bersin, savdoz bersin. Ha, bu yerda ham savdo bo'layotgan, ko'rmaysizlar. Qaysi savdo bo'layapti? Bu. Qancha bo'ldi? 62. 62 bo'libdi, do'stlar, mana shu. O, tushir, tushir jiyan. Qattiqlar tushir. Yaxshi. Davom etyapti savdolari hali. Bormang aka. Qancha bo'ldi bu? 64. 6 million 400. Qanday turingiz, 800 ham kerakda. Ha, shu dahshatu. Yaltirab turibdi. Ko'kka to'ygan ekan, znachit. Tushunarli. Qancha bo'ldi aka sizniki? 5.5 million bo'libdi. Ha, do'stlar. Bo'ylarini shu odamlarga qarab chamaqsalaringiz bo'ladi. Bo'yi shu 91 1 metr balandligi shu atrofida. Salom. Ye. Bormang aka. Qancha bo'ldi bu? 6.5 bo'ldimi? 6.5 ga bermayapti. 6.5 ga bermashyapti ekan. Ozroq qo'shilsa ketadi bo'lmasa. 67 bo'lsa beradi-da bular. Ha, 67 bo'lsa ketadi. 67 bo'lsa sotilyapti. Zo'r, barakasin bersin. Xo'p. Xo'p, do'stlar, bu yoqqa endi sal kattalariga o'tamiz. Aga, qaysini sotdingiz? Buni qancha bo'ldi? 11 million 800 ga mana sotildi, boqilgan. A, variantgami? Wikipedia qilib berib yuboribdi, do'stlar. Mana bu yog'i ham bo'lib turadi. Tanish bilishlarga endi. Bunisini egasi bilmadim, bu ham yaxshi o'kiz ekan. Aka, qormang, qancha bo'ldi bu buqachalar? 16.5? 17.5. Ha, 17.5 ikkovi bir joyda. 17.5 bo'libdi, orqalaridan ham ko'rsatamiz. 17.5. Al boqiladigan novoslar bular, dalada yurgan. Chamasiroq boqsa bo'ladi. Bormaysizlar? Bu savdo bo'layaptimi? Buni savdo bo'ladi. Ha, bunisi. Qancha bo'ldi? Bunisi 10 million kam bor deyapsiz, mana do'stimiz so'rayapti. 9 million 650 so'rayapti. 10 million kam bor, 9 million 600 so'rayapsiz. 650 so'rayapti. Ha, 650. Oz qoldim bu yog'i ha? Ay, yaxshi. Boqiladigan bu ham do'stlar. Bunday semirib ketmagan. Cho'ta boqilgan novoslar kam bozorda. Ertalab 4-5 olib ketib qolmagan bo'lsa, ortiq. Bormang aka, sizdami bular? Qancha bo'ldi? 9.5 bo'ldi. 9.5? Bunisi. Ha, bunisi. 9.5 bo'libdi, do'stlar. Bunisi qancha bo'ldi, bilasiz? 15 million 400. Shudar novos ekan. 15 million 400. Bu yana boqilsa kerak hali u. Bunday semirmaganda o'rtacha. Qo'yatdi, do'stlar. Bunisini bilmaysizmi aka? 7.5 berilmadi mana bunisi. Ha, chamalaringizlar 15 million 600 dedimi? Shunday, bunisi 7 million 500 ga berilmagan. Bu ham sifatlari вообще mushni. Bunisi hali yana boqsa yana o'sadigan, yana semiradigan novoslardan. Qancha bo'ldi aka bu? 7.5. 7.5 million bo'ldi.
katta katta novoslar, mana shunaqa lavob boqish kerak. Bormaysizlar? Qanchadan bo'ldi novoslar? 18.5. Ikkovi bir joyda 18.5. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Bular ham hali boqilmagan shu. Yoshi qanaqa bularni? 4 yosh. 4 yosh-a? 4 yosh novoslar. Shunday. Do'stlar, shu yerda bo'g'izlarni ham aytib o'tamiz. Qancha bo'ldi bo'g'izlar? Necha? 10 10 million. Nechinchisiga? 5-chisiga. 5-chi bolasiga ekan. Bo'g'iz 10 million so'ralyapti. Shunarli. Mana holati. Narxi qancha bo'ldi? Narxi 7.5 million. Bunisi 7.5 million. Necha oylik endi bo'g'iz bular? To'q bo'g'iz. Bu to'q bo'g'iz. Bunisichi? Yaxshi. Buni to'q bo'g'iz bir 7-8 oylikmi? Do'stlar. Shunarli. Bunojinlardan ham ozroq ko'rsatamiz. Keyin qo'ylarga o'tamiz do'stlar. Qorma aka qancha bo'ldi bunojin? Endi joyda bo'lyapti. Bozor qancha qildi? Umuman qilmadimi? Qancha qildi? 5 million 200. Ha, 5 million 200. 5 million 200. Yaxshi. Xo'p. Oboraman xudolar sizning uyingizga. Qormaysizlar, qancha bo'ldi? Ha, qarr. Yosh o'tgan ekan-a. Nech pul qildi, ha? 7 million. 7 million? Bog'oz emasmi? Bog'oz emas. Ha. Mana kichkinalarga o'tam. Aka, xunozing qancha bo'ldi? Qormang. 6.5 million. 6.5 million. Ochmagan-a hali? 6.5 million bo'pti. Qormang, qancha bo'ldi sizga? 4.5. Zo'r bo'pti-ku. 4.5 million chiqdi. Sizga qancha bo'ldi aka? So'ramayaptimi? Aka, qancha bo'ldi xunojinchalar? Qanchadan? 3 milliondan. 3 milliondan bo'lyapti ekan. 3 milliondan bo'lyapti ekan. Xo'p, sizga qancha bo'ldi aka? Ha, surat qilasizmi aka? Ha, narxi qancha bo'ldi? Hozir 34.5 so'rayapti. 34.5. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Sizga qancha bo'ldi aka? 55. Ikkovi bir joyda 55. Berilmagan narxlar, to'g'rimi? 55. Yo, oldingizmi? Oldingizmi? Bermayapsiz. Ha, 55'ga ekonu bermagan. Şunda 2 milyon 250'den bo'pti dostlar. Bu prinsipi shunaqangi narx-navo. Qanchadan bo'ladi degan bular? 54 bo'lsa bering. 54. Ha, savdo bo'lyapti aka. Qancha bo'lyapti aka, hormang. Buni pulni qo'shaman aka, men nimaga ortaman? Ortaman, chiqaraman, yana moshim o'tib ketaman. Yurg'izing. 51 bir qopda. Yurg'izing beraman. İkitasigami? Ha, ikkalasiga. Yurg'izing beraman, lekin borki. Savdo pishib turibdi, lekin. Bu yog'i mana oz qopda. Tushunarli, do'stlar, mana biz xudo xolasa endi qo'y bozoriga o'tdik. Podeshkada bo'ng. Obijatelni like qoldiring, esdan chiqmasin. Kommentariyada fikrlaringizni qoldiring. Kanalda UzTV. Charchamaysizmi? Reklama qiyin chiqqani. Qancha bo'ldi bu? 16.5. Ko'k? 1 million bo'ldi. Ko'k qo'chqor ekan do'stlar. Buni anasini bilasizmi, xislati nimadanligini? Qanaqa ekan? Qizaroq chiqsin videoyingiz. Buni ana qiladi-da. Xo'p. Qurbon hayitga oladi-da buni. Ha, faqat qurbon hayitgami? Boshqa narsa bo'lmaydimi? Bular suv ishga bo'ladi-da. Do'stlar, hayotkalarga, jo'ralar bilan. Tushunarli. O'lib qoladi-da. Yaxshi. Bozor qancha qildi akanjatini? 16.5. 16.5. Zo'r. Zarg qancha bo'ldi? O'ziga baho bering. Yo, zo'r qo'zingiz zo'r chotki. Maqtangda siz. Ya, qancha maqtayman yana buni? Qancha bo'ldi? Katta 18. Katta 18. Aha. Ikkovi bir joyda 18 ham, kattaning o'zi 18. Bu ikkovi urg'ochi ekan. Tushunarli. Yaxshi, bozorlaringiz bersin. Bugun kechga, xudo xohlasa. Bo'ldi. Obizatni betingizni kuripni planda yoritib beramiz.
Xo'p, do'stlar, mana sog'liq qo'ylar. Dalada yurganmi deyman o'zim. Charchamayapsiz? Qancha bo'ldi bular? 19 dan qilyapti, aka. 19? 19 dan. Nechta tug'gan bular endi? Yoshi? Birinchi, ikkinchi tug'ilgan. 19 dan bozor qilyapti degan. Ko'radigan bo'lsak, katta-katta qo'ylar ekan. Aka, qo'zlar sizdanmi? Oldingizmi, sotyapsizmi? Sotyapman. Qancha bo'ldi? 12 dan qoldi. Ikki chekkadagi 12 dan, ha? 13 ta o'rtadan. Qo'chqor hammasi? Qo'chqormi? Ha, qo'chqor. Yaxshi. 12, 13, 13, 20 shu ziyod bo'ladi. Zo'r, barakasini bersin, yaxshi. Xo'p, deganda qo'ylar ko'p. Mana optim savdo bo'lyapti degan. Ormaysizlar, qanchadan bo'lyapti qo'ylar? 20 ta. Xo'p, mana bu yerda obunachi akalarimiz salom yo'llar ekan. Qani, qancha? Yo'q, unday emas-da. Xo'p, qancha bo'ldi aka bular? 1.5 dan, ha, optimga. Qo'chqor emasmi? 1.5 dan bo'lyapti ekan, do'stlar. Necha oylik? Dekabr. Bu shikkalat qop qora qo'zilar hammasi. Qanchadan bo'lyapti qo'zilar? 12.5, 13. Necha oylik bular? 6, 4 oylik. Orqalari 2 oylik. 4 oylik, 2 oylik ekan. Yaxshi. Xo'p. Qancha bo'ldi qo'chqorlar? Qanchadan? 27 dan. 2.700.000 dan, ha? 2.700.000 bo'pti mana shu qo'chqorlar, do'stlar. Yoshi qanaqa ekan? Necha yoshda? 2 yosh bor, ha? 2 yosh. Undan ham o'tganga o'xshaydi u katta ekan. Yaxshi. Mana bu yerda undan ham kattalari bor ekan. Katta-katta qo'chqorlar. Bormanglar. Mana qo'chqorni zo'rlari. Qanchadan bo'lyapti degan qo'chqorlar? 8.5 dan deyapsiz. 8.5 dan? Ha, 10 milliondan deb qo'yirmayapsan-da, nima qilasan 8.5 qilib? 10 millionlikku qo'chqorlaring. Yoshi qanaqa buni? Yoshi 4-5. 4-5. Konkret bozor qancha qildi? Bozor mana shu 7 qildi. Bozor 6 qildi. Bu zotkada, to'g'rimi? Xo'p, do'stlar, mana buni 6 million qildi ekan. Va chekkadagini 7 million qildi. Zo'r bo'pti-ku bozor. Aka, egasi mana aka, bu egasini olib qo'y. Bo'ldi. Nechta bor bundan yana sotiladigan? Nechta? Bor 60 ta. 60 ta, 70 ta. Telefon nomer qoldiramizmi? Haliga nima deydi? Zotga oladiganlar bo'lib qolsa, ishqozlari bo'lsa, necha yosh deding? 4-5, 4-5, eshagi ham bor. 4-5, eshagi ham bor ekan. Yaxshi, ayt nomerlaring. 95-lik. 00-7. 07. Unda quyosh tomonga burda. Bularni qarangizlar. Vesi qancha bor bularni? Vesi katta ya? 40-50-lik. 80. Endi bu ukachalar uncha to'liq ma'lumot berolmadi-yu, atak shu nomerlarga bog'lanib gaplashsalaringiz bo'ladi. Zo'r. Bunday qilishni o'zi bo'lmaydi, do'stlar. Bunday qo'chqor qilish uchun ham qancha mehnat kerak. Mayli, zo'r. Bu yoqda sog'liqlar savdo bo'lyapti. Ormaysizlar. Qanchadan bo'lyapti? Nech pullardan bo'lyapti akalar? 2.600.000 dan. Optimga, do'stlar, mana. Optimiga 2.600.000 dan zo'r-ku. Egasi 27 dan deyapti ekan. Oluvchi 26. Shunaqa. Bu yoqda kichkina qo'zilar.
Geliştirir aydın. Geliştirir sizden de. Kaç adam böyle yaptı genel kozular? 16'dan ya. 16'dan. 16'dan böyle yaptı genel kozular. Koçkor hemmesi. Bunlar kaç adam böyle yaptı genel? Balın da mı? Kaç adam böyle bunlar? Yok, ben satayım mı? Bunlar alındı mı, satıldı mı? Alındı, alındı. Kaçadan alındı? Buradaki 12 tane mi alındı, 14 tane mi alındı? Kulaz 1.200'den 1.400 geçe alın gene, kuyusu yok. 13 deyip koysak hem buladı, yaş. Zor. Bir adaklar için. 1380'dan bir joyda. Hammasi qo'chqor. 1380'dan olinibdi do'stlar. Narxni olib bemalol bilib olsalaringiz bo'lardi. Xo'p, bunday deydi-yu do'stlar. Aylanib qo'ldan kelgancha men sizlarga yorib beryapmiz. Poddeshkani unutmang mana. Qancha bo'ldi? Bir qaysi chorva? Qaysi chorva? Kanal demoqchi. Ha, shunday deng-da. Yo, chorva xos emas bu demoqchi. Yo, yo, yo. Kamoldimiz aka bu YouTube'da. Ha, Kamoldim aka. Shunday. Ular 17'dan so'rayapsiz. 17'dan so'rayapsiz, bermayaptimi? Ha, sizniki qo'ylar. Ha, meniki. 1400 qilyapsiz, 17 deyapsiz. Tushunarli. Do'stlar, xullas egalari 1.700 so'rayapti. Hozir savdo 1.400 bo'lyapti. Nechta bor? Hozir berdi 10 ta. Xo'p, yana boshqa bor. Uyda bor da. Qancha bor uyda? Uyda 160 ta. Yo'q. Mana dostlar. Mana 13 ga olmaydi. 13 ham bo'lib ketdimi? Tushunmayman qoldim. 14 edi, 13. Real bozor. Qaysi savdo bo'ldi ekan qormaysiz? Ro'shan ekan qo'ydi. Biz qo'yib tashlab ketdik. Ha, biz bundan ketib kelyapti beri. Qaysi savdo bo'ldi aka? Qo'shib ko'ranmi bu yerga? Ha, aka. Ya buni katta qo'zini 11.5 deyapti. 11.5? Qaysi olindi hozir? 11.5 ga olindi, ha? 11.5 deyapti. Ha, aytyapti. Bittimi debmi? Ne çekkan ekan? Aralash ekan meni qola deb o'yladim. O'zim tavaga deb 20 mingga men qo'shdim. Bu shunday qilyapti aka. Bir joyda 14 qildingizmi aka? 14.5. 14.5. Qo'chqorlar. Kamoldingiz. Kamoldingiz. Su deganda sog'liklar 14 bo'lyapti mana. O'zichalar. Aka qo'zlar qanchadan bo'lyapti qo'zlar? Bilmadik aytinglar. Nima uchun baqirib turibsiz hozir? Qancha? 800. Ha, olindi 800'dan, optimum. Buyuk, suyuq 800'dan olinibdi do'stlar. İçinde koçkar yem var. Ö Brett, bu aralaşma koçkar ırgaç sen var mı? Kozlu çalar. Var mı ezer? Kaçadan böyle kozlar? 700'den. 700'den? 700'den böyle yaptıken. Siz iki kança böyle yaptı aga? 1 milyon kadar yaptı. 1 milyon? Kaysi savdo böyle yaptı aga? Kaysi savdo böyle yaptı aga? Yine bola mı? Yine bola. Kança? 18.25. 18.25. Oldu. Bölengiz kayırda?
Rossiyada mı? Bo'lasi like bosib qo'ying. Xullas shunaqa. Mana qo'zining udari. Olar bular. Xullas Tanglayda qoli bor. Qancha bo'ldi aka bu? 700 ga 400 bo'pti. Kichkinasi 400, kattasi 700 bo'pti. Shunday aka, shunday. Qanchadan bo'ldi aka? Oldingmi? Qanchadan? 580'dan zor. 580'dan olmuş bana. O. Dostlar, pazarda bana şuna kaynı nakla oğullar. Kaç yapalım lan o sakin? 4 milyon onu alıp çıkışar. Kaç yapalım lan bu? 800 dan. Jo. Siz qancha bo'ldi, amak? 900. Ovoz qancha bo'ldi, ovoz? 8 million 300 dan bo'pti. Xullas do'stlar, mana bozor shunaqangi narx-navo. Qo'ldan kelgancha chiqardik. Kamchilik xatolar bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Kanalimizda har doimgidek birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lib, likelar bilan qo'llab-quvvatlang. Bizde videolarda birinchilardan ko'rishingiz mumkin shunda. Hammaga omad, sog'likda ko'rishguncha.